Oxirgi kunlarda juda ko'p mijozlardan tushayotgan savollar: ishonchlimi, servis xizmati bormi, buzilib qolsa man nima qilaman degan savollarga hozir man sizlarga hammasini обзор qilib ko'rsatib ketaman. 7Tech servis markazi butun respublika bo'ylab. Biz har bir mijozimizga e'tibor qilamiz. Tezkor xizmat ko'rsatish, malakali ustalar, original ehtiyot qismlar, barcha texnikaga 3 yilga ega kafolat. Xitoyning yetakchi zavodlarida ishlab chiqariladi. 7Tech texnikasi dunyo brendlari ishlab chiqariladigan zamonaviy Xitoy zavodlarida tayyorlanadi. Premium sifat, maqbul narx, zamonaviy dizayn, ishonchli va uzoq muddatli xizmat. 7Tech butun O'zbekiston oilalari ishontiradigan texnikasi. Har bitta texnikamizga e'tiborimiz juda kuchli. Quyidagi raqamlar bo'yicha murojaat qiling va batafsil ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Salomat bo'ling.